O'z hayotini ijobiy va nurli, yaxshi va yangi tomonga o'zgartirish istagida bo'lgan yoshlarni Ross Universitet kompaniyasi har doimgidek jahonning eng a'lo top 1000 talikdan o'rin olgan oliygohlarida ta'lim olishga taklif etadi. Ross Universitet orqali siz top 1000 talikka kirgan o'zingiz istagan oliygohda o'qish va o'qishni boshqa mamlakatlarga ko'chirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shoshiling, Ross Universitet bu sohada birinchi, tajriba esa o'z so'zini aytadi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Donetsk xalq respublikasining rahbari Denis Pushilin Rossiya 24 telekanaliga bergan intervyusida ma'lum qilishiga ko'ra, Rossiya armiyasi 21 aprel kuni Ukraina armiyasini 4 ta yo'nalish bo'yicha kontrhujumini qaytarib, Ukrainaning Avdiivka ostonasidagi qo'shinini yakson etgan. Denis Pushilinga ishonadigan bo'lsak, 21 aprel kuni Ukraina faqat tanklar va askarlar bilan emas, balki og'ir artilleriya bilan hujumga o'tgan va uning hujumini Rossiya tomon frontga havodan yordam yetib kelgandan keyingina qaytarishga muvaffaq bo'lgan. Denis Pushilinning bu gaplaridan so'ng xulosa qilish mumkinki, Kiyevni kontrhujumi haqiqatdan o'zgacha taktika bilan boshlangan. Boisi u bu safar tanklar va harbiy zirhli avtomobillardan tashqari og'ir artilleriyani ham hujum chizig'iga qo'shgan. Denis Pushilinning yo'qotishlari bo'yicha bergan axborotiga ko'ra, Kiyevni bir dona Kupyansk yo'nalishidagi yo'qotishlari soni umumiy 60 nafar askarni tashkil qildi. Qolgan frontlar bo'yicha hisobot esa hali aniq emas. Negaki janglar hali ham ayovsiz tarzda davom etmoqda. Endi Ukraina armiyasini frontni kok markazida qo'l oyoqsiz qolganiga oid xabarga yuzlanamiz. RIA agentligini 22 aprel kuni xabar berishiga ko'ra, Rossiya armiyasi erta tongda boshlangan jangda Sergeyevka tumanidagi Ukraina armiyasini snaryad omborini topishga va uni aviatsiya yordamida yo'q qilishga erishgan. RIA agentligiga Janub guruhini matbuot xizmati qo'mondoni Ivan Bigmanni bildirishiga ko'ra, bir jangni o'zida Ukraina armiyasi hozir bir yo'nalishda 24 soat ichida taxminan 500 taga yaqin snaryad sarflaydi. 4 ta yo'nalishda esa bular umumlashib 2000 ta, gohida esa 3000 snaryadni ham tashkil qilishi mumkin. Ammo Sergeyevka kabi tumanlar uchun Ukraina armiyasi 24 soatda bunchalik ko'p snaryad qo'llamaydi va 22 aprel kuni Rossiya havo kuchlari tomonidan Sergeyevkada yo'q qilingan ombor Ukraina armiyasi uchun eng kerakli va muhim zaxira omborlaridan biri edi. Uni yo'q qilindi degani bu Ivan Bigmaga ko'ra Ukraina frontda bir kun, hech bo'lmasa 18 soat qo'lsiz oyoqsiz qoldi degan gapdir. Endi 22 aprel kuni Kanadadan Ukrainaga yetib kelgan qurollar haqida qisqacha izoh berib o'tamiz. Kanada mudofaa vaziri Anita Anantning rasmiy bayonotiga ko'ra, Kanada hukumati Kiyevga 28,5 million dollarlik qurollar yordam paketi ajratdi va mazkur paketda Ukraina Kanadadan 40 ta snayper quroli, 16 ta radio stansiya, shuningdek NATO fondi tomonidan berilayotgan bir qancha yirik va mayda tizimlarni qabul qilib oladi. Qiziq tomoni shundaki, Kanada mudofaa vaziri Anita Anant deganlari Ukrainaga yordam paketini ikki qismga ajratgan. Ma'lum etilishicha ulardan biri, ya'ni Kanadani berayotgan qurollari yordam, NATOniki esa Kiyevga xayriya ekan. Bundan kelib chiqadiki, Yevropa allaqachon qurollarni ham ehson qilishga o'tdi. Endi Qo'shma Shtatlar mudofaa vazirining yangi bayonotiga to'xtalamiz. Pentagon rahbari Lloyd Austinning 22 aprel kungi axborotiga ko'ra, G'arb davlatlari, xususan Amerika Qo'shma Shtatlari bilan NATO tarkibidagi davlatlar Ukrainaga to 22 aprel kuniga qadar umumiy 230 ta yangi tank va 1500 ta turli harbiy zirhli avtomobil berdi va Kiyevni Abrams tanklari bilan Rossiyaga hujum qilishni istagan qo'shini Abrams tanklarini boshqarishni Germaniyada o'rganmoqda. Lloyd Austinga ko'ra, o'sha Germaniyada Abramslarni boshqarishni o'rganayotgan askarlar tayyor bo'lishi bilan frontda dahshatli tanklar, Leopardlar bilan birgalikda Abramslar ham paydo bo'ladi. Bizningcha Qo'shma Shtatlar Ukraina urushiga xuddi Kaliforniya yoki Texas urushi kabi qaramoqda. Ishqilib hammasi yaxshilikka bo'lsin-da. Endi Ukraina razvedkasini jumboqli xarakterga va bashoratlarga ega rahbari Kirill Budanovni Rossiya hududida qamoqqa olingani bilan bog'liq xabarga yuzlanamiz. TASS va Interfax agentliklariga ko'ra, 21 aprel kuni Moskva sudi Ukraina razvedkasining rahbari Kirill Budanovni sirtdan
qamoqqa olishga hukm o'qidi. Hukmda qo'yilgan ayblovga ko'ra, Kirill Budanov Krim ko'prigini portlatilishi ssenariysi muallifi sanaladi. Demak, urush yakunlangandan so'ng tribunalda sud qilinadigan yirik harbiy jinoyatchilar ro'yxatida Kirill Budanov oldingi safdan o'rin oladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfovlan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.